Mani qalbim yengilanish xohlayapti. 10 yil davomida yengilanmagan qalbim endi yengilanadi. Agar biz o'zimizni yaxshi ko'rishim, o'zimizdan boshlasak, boshqalar ham, boshqalarga ham mehr bera olamiz. Tabiat ham yengilanadi. Endi dachaga kelib, hozir kiyimlarimni ratvor qilaman. Kiyimlarimni sortirovka qilib bo'ldim. Hozir ko'rsataman, necha yilgi eski kiyimlarni saqlab o'tirgan ekanman. Tashavori jalka bo'ldi. 2014 yoki 2015 yil olganman. Yildan yilga yıl, har yili olaman, qish kelganda chiqaraman. Lekin yana teshilmagan chiqatish narsa bo'lmaganda, yana yuvib chayib yana olib qo'yaman. Buni ham berib yuboraman bo'ldi. Mana turmush o'rtog'imga olgan jemperimiz 2012 yilda olganmiz. U hali ham mana bu ham turetski yaxshi jemperda, lekin o'z mamnaqa mana katushkada. Berib yuboraman endi. Жалкамыз. Кеті да еңгісі келер. Мамна шынышқы. Оларымын тұққанымды радуымды кейгенмір. Юмша алып, оқ құйылғанмір. Юмша алып үшін яқшы көрардым. Үні ойым, Тошкеннен сүнді бар оқ кебері келді. Бетті юмша алынықы топамайғанымдан кеп. Үні ана құтылыш керен болды. Еңгісіні кейгім келді. Шоу күлі кейгім келді. Astanaga ishga ketayotganimda oyim olib berganlar. Astana sovuq bo'ladi, 50 ga yopiq bo'lsin deb uni uzun qilib, puxli, puxli, issiqda hali ham menga to'g'ri keladi. Men semirmaganman. Hovli supurishlarga, bolalarni ko'chalarga olib chiqqanimda hovliga olib chiqib, chanalarda uchirishga olib chiqardim. Ko'zim qiymasdi. Kichkina semirmaganman-ku debman. Ular shu kurtka, lekin bo'ldi. Endi yengisini olarman, hovli supurishga keldilar. Buni ham berib yuborish kerak bo'ldi. Yengilanishmi, yengilanish. Qolgan yana kiyimlar ko'p, ularni ko'rsatib o'tirmayman sizlarga. Sizlar ham shunaqa qilsanglar kerak, yig'ib ko'ringlar, insightlar juda ham katta ochiladi. Kiyimim bor-ku, to'g'ri keladi-ku, chiqat yirtilmagan deb men kiyib yurardim. Men hech qachon o'zimga yillab narsa olmayman. Pul ekonom bo'lsin, tejalsin deb o'zimda tejayman. O'shaning uchun boshqalardan shunaqa mehr kelmas ekan menga. Men o'zimga mehr bermaganim uchun. Endi u degani tranjerit qilish kerak degan emas, lekin qalb xohlagan narsasini berishimiz kerak. Mani qalbim yengilanishni xohlayapti. 10 yil davomida yengilanmagan qalbim endi yengilanadi. Yana bitta narsa ko'rsataman, esimdan chiqib qoldi. Bu kojinni ichi mehr 8-9 yil bo'lib qopti bu etikka. Mana bir marta mamita buni qilib qo'ygan bo'lgandi. Buni Toshkentda chiroyli qilib yamatib keluvdim. Nima qichaqa chiqmayapman-ku. Men krossovka, qishki krossovkalarda yurardim. Menga udobno edi. Mana bunaqa kabuklilik kiymaganimga yotirgan. Bo'ldi. Bundan ham qutulish kerak. I xudo xolasa qish kelganda bir yangisini olarman, xohlaganim. Yuqoriga tanishlarimizga beradi. Ikki qizlari bor. Shundagi beramiz. Bu endi bolalarga, muhtoj oilalarga berib yuboramiz. Garderob sortirovka qilib bo'ldik. Endi ketyapmiz uyga. Ketdik.